Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz Kўрик tanlovlar uchun soch turmagi. Kўрик tanlovidagi soch turmaklarimizda avvalo namlik soch bizga talab etiladi. Juda ham qo'l soch ham kerak emas, juda quruq ham soch kerak emas. Kўрик tanlov soch turmagini bajarishimiz uchun bizga muz kerak bo'ladi. Muzni qo'limizga olib, taroq bilan taroq yordamida bir tekisda surtib olamiz. Sochning hamma joyiga yetkazish uchun. Vafelni olib, biz ya'ni o'rta me'yorli issiqlikka qo'yamiz. Sochni orqa tomonini ishirish uchun bizga ikki tomonlama taroq yordamida sochni orqa tomonini ishirib olamiz. Hurmatli tinglovchilar, sochni orqa tomonini ishirib oldik. Keyin chekka taraflarini ham shu hajmda ishirib olamiz. Hurmatli tinglovchilar, mana keyin chekkani biz o'ylagancha hajmga chiqarib oldik. Ana endi yuqori qismini sochni ya'ni fantaziya yoki ijodiy ish berishga bizga qulaylik yaratildi.
Hurmatli tinglovchilar, boshimizning ya'ni old, ya'ni peshana qismini, ya'ni cho'lkamizni yoki yon tarafga yoki orqaga tarash uchun bu endi ijodiy bir mahsulga yondashgan holatda va mijozning talabiga binoan amalga oshiramiz. Hurmatli tinglovchilar, sochning hajmini yo'qotmaslik uchun lakdan foydalanamiz va uni ishlatish qoidalarini tushuntirib o'taman. Sochdan tarog'ining masofasi 20-25 santimetrdan kam bo'lmasin. Sepil bo'lgandan so'ng panja nomli taroq bilan foydalanamiz.
Hurmatli tinglovchilar, soch turmagimizning eng oxirgi bosqichiga o'tamiz. Faqat lak orqali sochga shakl bera olamiz. Hurmatli tinglovchilar, sartaroshlarning xalqaro ko'rik tanlovida avangard soch yo'nalishini yaratdik. Bu soch turmagining 60-yillardan beri bu xalqaro ko'rik tanlovlarda sartaroshlarning eng mahoratli ishini olib borishadi. Ya'ni hurmatli tinglovchilar, bu soch turmagining talab etilishi, mahoratni talab etilishi sochning balandlik hajmini va sochning har bir tolasini bir tekis me'yorda yotqizilishi mahoratini ochib beradi. Bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.